Rasmda qaysi funksiya grafigi tasvirlangan? Xo'p, rasmda quyidagi funksiyalardan qaysi birini grafigi tasvirlangan? Shuni topamiz. Xo'p, avval rasmni ko'zdan kechiraylik. Rasm funksiyaning grafigi y o'qiga nisbatan simmetrik. Simmetrik joylashgan. Pi taqsim 4 minus pi taqsim 4 dan 0 ga teng bo'lyapti. 3 pi taqsim 4 dan 0 ga teng minus 3 pi taqsim 4 dan 0 ga teng. Demak, simmetrik. Bundan tashqari, mana bu sonlarga e'tibor beraylik. Pi taqsim 4 minus pi taqsim 4. Bu nuqtalarda kesib o'tyapti x o'qini. Demak, bir qarashda cosinus x funksiyasining grafigiga o'xshab ketadi. Cosinus x funksiyasining grafigi ham xuddi shunga o'xshaydi. Lekin bu yerda bu funksiyaning grafigi 2 marta 2 tomondan siqilgan. Demak, bu funksiyaning grafigi y teng cosinus 2x niki 2x funksiyasining grafigi emasmikan? Shu savolga javob beramiz. Xo'p, demak, pi taqsim 4 bu cosinus x funksiyasi pi taqsim 2 dan 0 ga teng bo'lardi. Bu pi taqsim 4 da to'g'ri. Minus pi taqsim 2 da pi taqsim 4 da to'g'ri. Demak, mana bu funksiyaning grafigi cosinus x 2x funksiyasining grafigi ekan. Endi berilgan javoblardan qaysi biri cosinus 2x ga teng bo'ladi? Shu savolga javob beramiz. Birinchisi. Demak, bu yerda x ning oldida 2 turibdi. Demak, shunday x ning oldida 2 bo'ladigan funksiyalarni qidiramiz. Demak, birinchisi bo'la olmaydi, ikkinchisi ham bo'la olmaydi. Mana bu yerda x ning koeffitsienti 2 ga teng, bu yerda x ning koeffitsienti 2 ga teng. Demak, mana shu ikkitasini o'ylab ko'ramiz. Bular nomzod hozircha. Javob bo'lishga nomzod. Xo'p, mana bu birinchisini ko'raylik, sasini. S bu funksiya teng bo'ladi sinus 2x minus pi taqsim 2 teng. Keltirish formulasiga ko'ra, masalan, o'rin almashtirib turib keyin qo'llashimiz ham mumkin. Bu minus cosinus 2x ga teng. Endi yaqin keldi, lekin mana ishorasidan farq qilyapti. Bu yerda minus, bu yerda plus. Demak, bu to'g'ri kelmaydi. Demak, bu javob bo'la olmas ekan. Yesini ko'ramiz. Minus sinus 2x minus 2 ni pi taqsim 4 ga ko'paytirsak, pi taqsim 2 bo'ladi. Bunda ham o'rin almashtirib keltirish formulasini qo'llasak, bunisi cosinus 2x ga teng bo'ladi. Demak, javob yes ekan. Mana bu funksiyaning grafigi rasmda tasvirlangan ekan.